Kasalim birpasda kela qoladi. Mana qo'llarimni kraskasini qaranglar, germetikasini. Shunaqa gaplar. Oyog'im og'rib yuruvdi, shunga pul jalka qilib yuruvdim. Pul ketkazgim kelmay yuruvdi, bugun iloji yo'q. Oyog'im yurolmay qoldim. Keldim. Ikkita varaqqa yozgan edi dorilarni doktor. Dilchehraga chiqqanman Chirchiqdagi. Bittasini hisoblasam 500 qancha ming bo'ldi, bittasi 400 qancha ming bo'ldi. Patolog. Yarmini oldim. Bitta varaqdagisini. Вообще qimmat dorilar. Da kasal bo'lmasin ekan hech kim. Ey Alloh, o'zingga shukur, alhamdulillah, shunisiga ham shukur. Bir gap bo'lar a. Kasal bo'lmanglar.